Mana shu avtomobil sizniki bo'lishi mumkin va плюс Gentra avtomobili ham sizniki bo'lishi mumkin. Qanday qilib deysizmi? Videoni oxirigacha kuzating, to'liq tushuntirib o'taman va videoga layk, kommentariy yozganingiz uchun ham 1 million yutib olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, biz Asfa Parfum brendiga asos soldik va shuning uchun aynan sizlar uchun bir dona Lacetti va Gentra avtomobili va bu hali hammasi emas, pul sovrinlari ham qo'yishga qaror qildik. Qanday qilib yuta olaman deysizmi? Biz Aspa Parfum brendimiz atirlar ishlab chiqaradi erkaklar va ayollar uchun. Стойкость lar juda ham zo'r. Atirlarimiz premium sifatda, bir ishlatib ko'ringizlar, albatta sizlarga yoqadi va Aspa Parfumning klientlariga aylanasizlar. Va bizning atirimizdan xarid qilasiz va sizga raqam beramiz. O'sha raqam bilan ishtirok etasiz. Gentra yoki Lacetti va pul sovrinlar yutib olishlaringiz mumkin. Albatta to'liq videomiz, startimiz tez kunda chiqadi. Hozirdanoq sizlar o'z joylaringizni band qilishlaringiz mumkin, chunki joylarimiz soni cheklangan. Atirlarimiz narxi 199 ming so'mdan boshlanadi. To'liq ma'lumotlarni ekranda ko'rsatilgan telefon raqamlariga murojaat qilishlaringiz mumkin yoki o'zimizni saytlarimizga yozishlaringiz mumkin. Instagram kanal, YouTube kanal va Telegram kanallarga ham o'tib obuna bo'lib qo'yingizlar. Albatta qanaqangi savollar bo'lsa, kommentariy yozib qoldiringizlar, barchangizga javob beramiz. Sizlarga omad tilab qolamiz. Biz Aspa Parfum jamoasi sizlar uchun ikki dona avtomobil va pul sovrinlari qo'ydik. Barchangiz omad, to'liq startimizni kutingizlar va hozirdanoq o'z joylaringizni band qilingizlar.